Ishni to'rtinchi kuniga tayyormisizlar? Hozir boshlaymiz. Kelgan ekan o'zi. Nima? Bo'ldimi, artib bo'ldim. Qo'lingizdan. Qo'lim salfetkadan tozalikjan. Bir zilin Ichidan nima yo'qotgan. chiqib kelmaydi buni. Oshqozonim og'rib qoluvdim o'tgan safarda. Tashlab bermaysiz, hali manimcha. Kutaman keyin. Sizga ham yozgan ekan, sizdan yozib turibman, bilasizmi? Nimani gul beryotgandimi? O'shandan keyin sal anavi финансовый проблема bo'lib qoldi-da. Bugun ham bermoqchi edim. Sinmadim. O'shanga bir safar mana bunga Uy. bo'ladimi? Zo'r-ku. Zo'r ekan. Bo'ladi. Siz chaqiryapsiz. I feel alone standing in the middle. Don't need a house to feel at home. Hang up a dress, looking through the window. Bo'ldi. Shunga ham yig'laydimi? Man yig'latganim chaqirmadim sizni. In the middle. Somehow this house is not a home. Endilikda hamma bot bajaradigan ishni bitta botdan topsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, Instagramdan video yuklab olsanglar bo'ladi, xohlasanglar, istalgan musiqalarni 3D, konsert versiya, Slovet minus variantlarini topsanglar bo'ladi. Videoga ответ chiqib turib, round deb yozadigan bo'lsanglar, dumaloq variantda sizlarga tashlab beriladi. Musiqani nomini bilmasanglar, ovozli xabar orqali ashula aytadigan bo'lsangiz, ovozingizga qarab turib musiqani topib beradi. Originali 109 mingdan oshiq obunachiga ega, qolganlari fake.